Assalomu alaykum. Sifat bu kelajak kanalining obunachilari va Gipki Kami ishqibozlari. Bizlarni obuna bo'lmasdan kuzatib borayotganlar. Obuna bo'lib qo'yasizlar va qo'ng'iroqcha tugmasini ezib qo'yasizlar. Shunda chiqarayotgan gullarimiz, bitkazayotgan obyektlarimiz birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi, birinchilardan bo'lib ko'rishlaring mumkin. Mana bu yana bir obyektimiz bitdi. Bu obyektimizni e'tiborlaringga havola qilmoqchimiz. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Bu uyimiz juda ham chiroyli proyekt bilan qurilgan ekan. Uyning egasi orzu havasli qilib, o'zlariga qulay qilib qo'ygan ekanlar. Kelib o'sha yerga yopishtirib beringlar deyishdi. Qo'ldan kelgancha yopishtirdik. Ustalarimiz bitkazishibdi. Shundan sizlarga bittaga ko'rsatyapmiz. Bitayotgan obyektlarimiz juda ham ko'p. Birin-ketin Xudo xolisa qo'yib boramiz. Bu obyektimizga 3 xil rangdan foydalanganmiz. Asosiy fonda oranjeviyni to'q ochiq bo'lgan, chekkalar, ramkalar to'q korishneviy bo'lgan, ichidagi gullarimiz qora bo'ldi. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Bu obyektimizda 100 kvadrat ishlatgan aboyimiz ketgan. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Agar kimgadir aboy qildirmoqchi bo'lsa, uyini Gipki Kamin yoki o'rganmoqchi bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, tagidagi nomerlarimizga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Shunda biz sizlarga xohlagan rangda, gulda aboyni chiqarib berishimiz mumkin. O'zlaring buni yopishtirish oson. Agar kim aboy yopishtirib yurgan bo'lsa, отделка ishlarini tushunsa, buni oson yopishtirishi mumkin. Qo'yib borayotgan videolarimizdan yopishtirish jarayonlarini ham qo'yib borayotganmiz. Qiyin joyi yo'q. Uzoqdagi musofirdagi akalarimiz, ukalarimiz bo'lsa, shu ishni qilmoqchi bo'lsa, shu biznesni boshlamoqchi bo'lsa yoki uyni qildirmoqchi bo'lsa, tagdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Bu joyimizda sal ochrog'idan, sal to'g'rog'idan foydalanganmiz. Uyning egasiga juda ham ma'qul tushdi. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Bu aboyimiz quyoshda kechqurun yaltiraqlik xususiyati bor. O'zida tabiiy mramor kroshkadan bo'lganligi sababli o'zidan yaltiraqlik xususiyati chiqadi. Yaltirab turadi. Mana ko'rishlaring mumkin. Bu yerda mana qirilmaydi, ko'chmaydigan bo'ladi. Egiluvchan tosh. O'zlaring baho berishlaring mumkin, ko'rishlaring mumkin. Bu qilayotgan ishlarimiz kimgadir ma'qul kelsa, yoqsa, bemalol qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Mana ko'rishlaring mumkin. Yana yangi obyektlarimizni sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yana bitta bitgan obyektimiz. Yana bitayotganlari bor. Ularni ham e'tiborlaringizga havola qilib boramiz.